Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan barcha-barchaga. Axl o'z sizlarga eng muhim, eng tezkor va to'g'ri ma'lumotlarga asoslangan xabarlarni yetkazishda davom etadi. Videoni boshlashdan oldin eng yangi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga a'zo bo'lishni va bizni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasini bosishni unutmaysiz. Demak, biz boshladik. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz juda ham noxush xabar. Ya'ni o'lim bilan bog'liq. Hozirgi zamon, hozirgi rivojlanish shunday bo'lib ketdiki, odam odamni o'ldirib, hatto boshini uzishdan ham qaytmayapti. Lekin biz bilmaymizki, bu marhum shu qadar xorlanishga loyiq bo'lganmi yoki yo'q. Nima bo'lganda ham odam bolasi bu ishni qilishini aqlga sig'dirish juda ham qiyin. Sizlarni ijtimoiy tarmoqlardagi xabar bilan tanishtiramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda fuqaro I. Nazarovning boshsiz murdasi topilganligi holati haqidagi xabarlar tarqaldi. Mazkur voqea yuzasidan Andijon viloyat prokuraturasi bayonot berdi. Ma'lum qilinishicha, Andijon tumani, Beshbo'yinoq mahalla fuqarolar yig'ini, Beshbo'yinoq ko'chasi, 378-uyda yashovchi 1976-yilda tug'ilgan fuqaro I. Nazarovning murdasi Qoradaryo daryosining Oltinko'l tumani Madaniy mehnat 2 mahalli fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi qismidan boshsiz holatda qotillik alomatlari bilan topilgan. Mazkur holat bo'yicha to'plangan hujjatlar asosida joriy yilning 16-dekabr kuni Andijon tumani prokurori tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shu kunning o'zida jinoyat ishi viloyat prokuraturasining o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish bo'limi tomonidan ish yurituviga olinib, dastlabki tergov harakatlari olib borishga kirishilgan. I. Nazarovning o'limi sabablarini, uning tanasidagi tan jarohatlarining og'irlik darajasini aniqlash maqsadida sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlanib, dastlabki ma'lumotnomasi olingan va ish hujjatlariga qo'shilgan. Jinoyat ishi doirasida sudga oid biologik ekspertiza, sudga oid fizik-texnika ekspertizalari tayinlangan. Bundan tashqari, tergov harakatlari davomida I. Nazarovning jasadi topilgan Qoradaryo daryosining Oltinko'l tumani Madaniy mehnat 2 mahalla fuqarolar yig'inidan 1,5-2 km yuqori oqimidan noma'lum shaxsga tegishli bo'lgan odam bosh suyagi topilib, bu bo'yicha ham sud tibbiy ekspertiza tayinlagan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Hozircha bizda bor ma'lumotlar shular edi. Bu voqea haqida yana biror ma'lumotga ega bo'lsak, darhol sizlarga yetkazamiz. Bizni kuzatishda davom eting.